İza amseyt fela tentadir sabah. Eğer keç kiradigan bolsa tongni endi kutmagin. Keç kirdimi? Ertalabgacha yashayman degan umid qilma. Ertalabgacha yashayman deb o'ylama. Balki mana shu kecha vafot etarkanman degan his tuyg'u bo'lsin. Shunda haqiqatda oxiratingizga harakat qilasiz. Haqiqatda hozir masalan biroq aytsaki, ertalab vafot etarkansan desa, yoki bir haftadan keyin yoki bir oydan keyin vafot etarkansan desa, Alloh alam hammamizni hayot tarzimiz 180% ga o'zgaradi. Rejalarimiz hammasi o'zgaradi, chunki o'lishimiz aniq. Yo erta yo indan yo falon kuni o'lasan desa, haqiqatda o'zgaradi. Buni misolini kimda ko'rishimiz mumkin? Tabiblar o'sha ba'zi kasallarga, bemorlarga bor yo'g'i masalan 2 hafta umri qoldi yoki uzog'i bilan 3 hafta umri qoldi deb turib, masalan taxmin bilan aytadigan paytda g'olibon o'sha kishilarning holatini ko'rasiz. Juda ham o'zgaradi. Masalan, imkoni borlar sadaqalar qilib qoladi yoki bo'lmasa ba'zi ahli ilmlar bu endi yaxshilik tarafga o'zgarish, ba'zi ahli ilmlar shu yozgan kitobini oxirigacha tugatib yuboray deb turib, oxirigacha tugatib yuborganlar bo'lgan, tugatib, keyin vafot etganlar bo'lgan va hokazo. Xullas, mana shu narsa doim his tuyg'uda bo'lishligi, kech kirsa ertalabni kutmagin yoki tong otadigan bo'lsa kechni kutmagin. Kechgacha vafot etishi mumkin degan xayol doim bo'lsin va shunga qarab keyin amal qilish kerak bo'ladi.